Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Choynak servizlarimiz ham yetib keldi. Ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli. Premium klassdagi choynak servizlarimiz yetib keldi. Bu naborimiz ichiga 6 ta chashkasi, bitta choynagi kiradi. Chashkalarning ham sifatini ko'rishlaring mumkin. Juda ham yaxshi. Ushlagichlari ham mana. Dizayni ham juda ham chiroyli ishlangan. Choynagini ko'rishlaring mumkin mana. Bu choynak servizimizni narxini aytishdan oldin eslatib o'tamiz. Har doimgidek bizni aytishdan nimadan zerikmaydigan gapimiz. Videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga podpiska. Bizni qancha ko'p qo'llab-quvvatlab tursalaring, biz uchun shuncha ko'p motivatsiya bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Ko'p obunachilarimiz obuna bo'lmasdan tomosha qilishyapti ekan. Obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, posudalar, bagimalar, har xil oshxona, ayollar uchun ishlanadigan hamma narsalarni, yangilarni obzor qilib, narxlari bilan aytib o'tamiz, xudo xolasa. Sizlar uchun manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, servizimizga qaytadigan bo'lsak, bu choynak servizimizning narxini choynagimizni servis narxini 364 ming qilib beramiz. Do'konimizga kelganlarga xudo xolasa chiroyli narxda qilib berishga harakat qilamiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar degan umiddamiz.